hali ham asirlarni qutqarish uchun yaqinlari kelib turishardi mashhur valid ibn mug'iraning o'g'li valid ham asirlar orasida edi bir kuni uning ikki akasi Xolid bilan hishom uni qutqarish maqsadida madinaga kirib kelishdi validga o'gay aka bo'lguvchi hishom talab etilgan pulni bergisi kelmadi ancha davom etgan tortishuvlardan keyin nihoyat otalari valid ibn mug'iraning sovutiyu qurollarini berib validni qutqarishdi makka sari yo'lga chiqishdi madinadan oltmish chaqirim yurgach zulxulayfa degan joyga yetib qo'nishdi ovqatlanishdi hordiq chiqsin deb biroz uxlashdi bu payt valid asta sekin o'rnidan turdi hamrohlari <hamsimuraqları> uxlab yotganiga ishonch hosil qilgach kelgan izidan qayta boshladi qaydasan madina deb yo'l oldi aka ukalar anchadan keyin uyg'onishdi yonlarida validni ko'rmay hojat bilan biron joyga o'tgan bo'lsa kerak degan xayolda hila vaqt kutib o'tirishdi ammo darak bo'lmadi makkaga ketib qolgan bo'lsa kerak dedi hishom nimaga bizni tashlab ketadi birga ketardikku bu orada xolid makkaga emas madinaga qarab ketgan izlarni ko'rib qoldi valid yana yasribga qaytgan bo'lmasin hishom dedi ajablanib vallohi nima deyarimni ham bilmay qoldim ammo u yoqqa nega ketadi axir o'zi o'sha yoqdan kelyapmizku xolid bir necha soniya o'ylanib turdi da valid yashribga yashirincha borib u yerda bir ikkitasini o'ldirib kelmoqchidir balki shu fikr aqlga to'g'ri kelardi ammo endi o'zlari nima qilishadi madinaga qaytib borib uni izlasinlarmi unda valid haqiqatdan haligiday ish qilgan bo'lsa qo'lga tushib o'lib ketishlari turgan gap xo'sh nima qilishsin bu ahvolda makkaga ham bormaylik ey shishom borib validni ham qutqardik ham qutqarmadik deyish menga og'ir keladi dedi xolid uning ustiga otamizning sovuti bilan qurolini berib qo'yganmiz deya quvvatladi hishom qani qorinni bir to'yg'azib olaylikchi ungacha aql ham kirib qolar ovqatlanib bo'lishgach xolid birodariga o'girildi mening qarorim yasribga yana bir marta borish nima bo'lgan bo'lmaganini o'rganishdir aqalli valid qani deb so'raganlarga tuzuk quruq javob berish imkoniga ega bo'lamizku sen nima deysan lot haqqi men ham ayni shunday fikrdaman ey xolid qani ketdikmi yasribga yo'l olindi soatlarcha yurilgach yasrib xurmozorlari ko'zga tashlandi to'g'ri bani nadjor mahallasiga kelib tushishdi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni topib vaziyatni tushuntirmoqchi bo'lishdi boshqa birortasiga masala ochilsa yoki valid biron kor hol qilib qo'ygan bo'lsa uning o'rniga bularga jazo berishlari mumkin masjid oldida tuyalardan tushishga hozirlanisharkan xolid ko'zlarini katta katta ochib to'planib o'tirganlarga boqdi men ko'rayotganimni sen ham ko'ryapsanmi hishom dedi shivirlab ha dedi hishom ham g'alati bir ovozda ko'rganimdan ko'rmaganim yaxshi edi valid masjid oldidagi o'sha odamlar orasida ular bilan gaplashib o'tirardi xo'sh nimaga kelding bu yerga deb so'rashdi aka uka undan ko'rib turibsizlarku do'stlarim bilan gaplashib o'tiribman deb javob qildi valid ho'p mayli ammo nega qaytib kelding musulmon bo'lish uchun ozgina nariroqqa borsak bo'ladimi valid o'rnidan turdi birgalashib sal nari o'tishdi bir chekkaga borib xolid asta so'radi jiddiy gapiryapsanmi valid <laughs> jiddiy bo'lmasa atay qaytib kelarmidim birdan holidning jig'ibironi chiqdi ahmoq musulmon bo'lish niyating bor ekan nimaga bizlarni bu yerga keltirding nega o'zingni qutqarish uchun otamizdan qolgan aziz yodgorlikdan ayrilishimizga sabab bo'lding oilada uni qanday qadrlashimizni o'zing ham juda yaxshi bilardingku men qurayshning valid badal pulini to'lashdan qochib musulmon bo'ldi deyishini istamadim har kim kabi menga ham fidya to'lansin keyin kelib o'z xohishim bilan musulmon bo'lganimni aytay deb orzu qildim xo'p endi nima qilasan endi bu yerda qolaman hayotim bu yerda davom etadi qarorim shu unday qilma dedi xolid hozir sen biz bilan birga makkaga bor seni ozod etganimizni sog' omon keltirganimizni odamlar ko'rsin o'z istaging bilan musulmon bo'lganingni anglat yoki anglatma shundan keyin xohlagan tarafingga ketaver har kim borib asirini qutqarib keldi ammo valid ibn mug'iraning o'g'illari bo'sh qo'l bilan qaytib kelishdi deyilishi bizga munosib emas yo'qsa zulxulayfada seni topganimizdan keyin o'shanaqasiga ketib qolgan bo'lar edik validga bu fikr ma'qul ko'rindi yangi topgan do'stlari bilan xayrlashib yo'lga chiqdi makkaga <mikine> yetguncha kor xolsiz kelishdi lekin makkaga yetib kelishdi-yu, ish o'zgardi validni tutib hibsga tashlashdi shu tariqa makkaga hibs etilganlarning soni ayyosh ibn robiya bilan salama ibn hishomdan keyin 3 uchtaga yetdi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam wa validning hiyla bilan makkaga olib ketilganini va u yerda qamab qo'yilganini eshitib xafa bo'ldilar bomdod namozlarida rukudan rostlanganlarida allohim valid ibn validga salama ibn hishomga ayyosh ibn robiyaga va boshqa siquv ostida qolgan zaif mo'minlarga najot ber deya duo qila boshladilar jubayr ibn mutim aqrabosidan ba'zi kimsalarning fidyasini olib makkaga kelgan edi rasuli akram sallalohu alayhi vasallam jubayrga izzat ihrom ko'rsatdilar oqshomga yaqinlashganda jubayr masjidning bir burchagida uxlab qoldi shom namoziga kelganlar u yerda bir mushrik uxlab yotganini ko'rishdi azon aytildi janobi rasululloh namozni boshladilar jubayr qulog'iga chalingan totli bir ovozdan uyg'onib ketdi bas ey muhammad siz insonlarga qur'on oyatlari bilan pand nasihat qilavering chunki parvardigoringizning ne'mat marhamati bilan kohin folbin ham majnun ham emasdirsiz balki ular mushriklar muhammad bir shoirdir bizlar unga zamon hodisoat balolari yetishini kuturmiz derlar ayting kutaveringlar men ham sizlar bilan birga kutuvchilardanman ko'ramiz baloga kim yo'liqar ekan tur surasi yigirma to'qqiz o'ttiz birinchi oyatlar jubayr bu o'qilgan oyatlar la toifaga asir bo'lib qoldi janobi rasululloh olloh o'zlariga bergan mustasno qobiliyat ila o'qir hech bir adib erisha olmaydigan darajadagi ilohiy kalomni qalblarga singdirar edilar jubayr yotgan yerida bu ilohiy kalomni tingladi tingladi mo'minlar rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimiz bilan birgalikda rukuga ketishdi ketma ket ikki sajda qilishdi va takror tik turishdi janobimiz yana ovoz chiqarib o'qiy boshladilar balki ular sizni halok qilish uchun biron hiyla nayrang qilmoqchidirlar u holda o'sha kofir bo'lgan kimsalarning o'zlari hiyla nayrangga giriftor bo'lurlar balki ular uchun allohdan o'zga biron iloh bordir alloh ularning shirklaridan pokdir agar ular ustlariga ularni halok qilish uchun osmondan bir bo'lak parcha tushayotganini ko'rsalar o'shanda ham iymon keltirmaslar balki bu to'plangan bulutdir derlar bas ey muhammad siz ularni toki o'zlari xalok qilinadigan kunlariga ro'baro' bo'lgunlaricha tark qiling u kunda ularning hiyla nayranglari biron foyda bermas va ularga yordam ham berilmas albatta zolim kofir bo'lgan kimsalar uchun bundan qiyomat kunidan ilgari shu dunyoda ham azob uqubatlar bordir lekin ularning ko'plari buni bilmaslar ey muhammad siz parvardigoringizning hukmiga sabr qiling zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizda hifsu himoyamizdadirsiz va tongda uyqudan turgan paytingizda parvardigoringizga hamdu sano aytish bilan u zotni barcha ayb nuqsondan poklang shuningdek kechadan bo'lgan soatlarda va yulduzlar yuz o'girib ketgach ya'ni sahar paytlarida ham u zotga tasbeh ayting tur surasi qirq ikkinchi qirq to'qqizinchi oyatlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam tur surasining eng so'nggi oyatini bu tariqa o'qigach Allohu akbar deb rukuga egildilar mo'minlar ham u zot bilan birga egilishdi jubayr avval janobi rasuli akramning quron tilovat qilganlarini yo eshitmagan va yo eshitishni istamagan biroq hozir xuddi ko'ngli yo'g'rilgandek yap yangi bir ruhga sohib bo'lgan edi namozdan keyin janobi rasulullohning yonlariga bordi asirlar haqida gaplashdi so'z orasida mutim xotirlandi shunda rasulu akram ey jubayr agar otang mutiim tirik bo'lsa va mana bu jirkanchlarning o'rtasiga tushsa edi uning uchun hammasini ozod qilib yuborishim mumkin edi dedilar jubayr bu ko'rishuvdan musulmon bo'lmadi biroq u yerdan ketar ekan, eshitgani quron ila ko'ngli ko'klarda uchganini ham inkor etmasdi makkaliklar kab ibn ashrafni bir ota qadirdon, qora kunlariga yaraydigan bir do'st kabi kutib olishdi bunday bo'lmaganida to madinadan chiqib makkagacha atayi taziya bildirish uchun kelarmidi boz ustiga muhammadning dushmanlari huzuriga borib ularga qo'l uzatishining tahlikasi ham bor edi madinada yashaydigan bir inson sifatida janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tabriklashi afsliklarni hazrajliklarni qutlashi lozim bo'lgani holda ularga qilich ko'targan insonlarni topib kelish buyuk bir jasorat namunasi edi kab qaysi majlisda ishtirok etsa hurmat e'tibor ko'rdi uylarning to'riga chiqarildi xossatan ahli qolib nomi berilgan o'liklar haqida to'qigan marsiyalari tildan tilga o'tib yurar har qadamda uning she'rlarini o'qiyotgan bolalarni uchratish mumkin edi ayniqsa abu sufyon mamnun edi hazilakam gapmi madinadan kab ibn ashrafdey bir shoir kelib musulmonlar haqida hajviyalar aytib tursa darhaqiqat u Qurayshning butun tuyg'ularini sherga solar o'zi yig'lar o'zgalarni da yig'latar edi bir kuni suhbatlashib o'tirganlarida abu sufyon uni hakamlikka chorladi biz semiz semiz tuyalarni so'yib xalqqa tarqatadigan musofirlarga izzat ikrom ko'rsatadigan kishilarmiz kuchsizlarga yordam beramiz ular bajara olmagan ishlarni zimmamizga olamiz hajga kelganlarga yemak yediramiz suv ulashamiz aqrabomizni himoya qilamiz xabar olib turamiz abu sufyon bularni aytarkan o'zining ziqnaligini tilga olishni istamadi mazkur hollar umuman olganda qurayishda borligini birov inkor etolmaydi ammo keyin janobi payg'ambarimizdan so'z ochdi bizlarning birligimizni buzdi ilohlarimizga til tekkizdi aqlli kishilarimizni ahmoqlikda aybladi o'g'ilni otadan ayirdi dedi so'ngra asosiy muddaoga ko'chdi seningcha biz to'g'ri yo'ldamizmi mu? yo muhammadmi mu? kab hech taraddudlanmasdan javob berdi albatta ularga qaraganda sizlar to'g'ri yo'ldasizlar bu javob abu Sufyonni xursand qilib yubordi Es xushi joyida so'zi suhbati jo'yali nomi atrofda mashhur bir shoir bergan hukm to'g'ri bo'lmasa bundan to'g'risi qayerdan topiladi kab makkada bu kabi alahsirashlari bilan o'zining nafratini ifodalar ekan bu yoqda jabroili amin sarvari olam janobimiz sallallohu alayhi vasallamga qur'oni karimning ushbu oyatlarini keltirdi kitobdan nasibador bo'lgan kimsalarning but va sanamlarga sig'inayotganlarni hamda kofir kimsalar haqida o'shalar iymon egalari bo'lgan musulmonlardan to'g'riroq yo'ldalar deyayotganlarni ko'rmadingizmi ular alloh la'natlagan kimsalardir kimni alloh la'natlar ekan

mo'minlar orasidan she'r aytishga qobiliyati borlar bu hajviyalarga javoblar berishdi kab ibn molik abdulloh ibn ravoha va hasson ibn sobit o'shanday shoirlardan edilar hatto hasson ibn sobit janobi rasululloh sollalohu alayhi vasallamning amrlari ila she'rlarini masjidda baralla o'qigan janobimiz unga ayt aytaver ey hasson jabroil senga madad beryapti deya marhamat qilganlar musulmon shoirlar yozgan bu she'rlar bir jihatdan dushmanga uning o'z silohi ila javob berish ma'nosini ifodalar edi يا رسول المحبه يا رسول السلام يا حبيبي